Ross Universitet haqida eshitgansiz. Xo'sh, yoshlarimiz aslida nima uchun aynan Ross Universitetni tanlaydi? Ross Universitet 2015-yildan buyon to shu kunga qadar minglab yoshlarimizni mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar oliygohlari talabasi bo'lishida va asosiysi, oliy ma'lumotli bo'lishida bosh ko'makchi vazifasini bajargan. Siz ham to'g'ri tanlovda adashmang, Ross Universitet oliy maqsad sari siz bilan birga. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfovla. Mavzuni Rossiyaning sobiq prezidenti Dmitriy Medvedevni o'zining Telegram kanalida yozgan Ukraina urushini jahon urushiga aylantirilishi bilan bog'liq ogohlantiruvchi bayonoti bilan boshlaymiz. Kiyevning bandasi o'ziga yangi himoya kafolat to'g'risida hujjat tayyorlagan va unga jahonni qariyb 10ga yaqin davlatini kiritgan. Bu hujjat tasdiqlangan kun Medvedevni taqatli ishonch bilan yozishiga ko'ra 3-chi jahon urushi boshlangan kun sifatida tarixda qoladi. Ya'ni bu hujjat deyarli Ukrainaning NATOga qabul qilinishi bilan bir xil vaznga ega. Medvedevni yozganlariga ko'ra, agarda mazkur hujjat Ukraina hisob-kitob qilganday boshqa unga himoya bo'ladigan davlatlar tomonidan ma'qullansa, u holda hozirda ular bosib turgan yer Rossiyaning qurollari yordamida qaynab turgan olovli qozonga aylantiriladi. Bu so'zsiz yangi bir jahon urushiga qonli start berilishi demakdir. Medvedevning xulosasiga ko'ra, bundan buyon Ukraina degan davlatda chegara bo'lmaydi. Sababi Ukraina urushi Ukraina nomli davlatni chegaralarini butunlay yo'qolishi bilan xotima topadi. G'arb uchun eng yomoni shuki, ular shu ketishda davom etib, Ukrainani qurol bilan to'ydiraversa, yaqinda bu urush ishtirokchilari son jihatdan bir kunni o'zida ko'payib ketadi. Ana shunda hozirgiday charm kresloda o'tirib, Ukrainaga milliard dollar ajratayotgan g'arbni rahbarlari oyog'i ostida yonayotgan yerni ko'rib, qilgan ishidan cheksiz afsus chekadi. Biroq, bu paytda afsuslanishga juda kech bo'ladi. Medvedevning o'z so'zini g'arb davlatlari tepasida o'tirganlarni klassik ma'lumotga ega aqldan ozganlar deya tugatganini eslatib, navbatdagi ma'lumotga yuzlanamiz. Interfax agentligini Washington Postga tayanib xabar berish ko'ra, Ukraina urushi boshlangan 24 fevraldan buyon to 13 sentyabr kuniga qadar Qo'shma Shtatlar hukumati Ukrainaga umumiy, diqqat qilamiz, 47 ming tonna qurol yetkazib bergan. Bu sonlarni o'ziga izoh beradigan bo'lsak, Oq uy Kiyevga 24 fevraldan 13 sentyabrga qadar 140 ta artilleriya tizimi, 660 ming ta snaryad, 40 ta ko'chirib yurishga mo'ljallangan raketa tizimi, 1400 ta zenit raketa tizimi, 15 ta vertolyot, 18 ta kater, 38 ta radar, 10200 ta avtomada va 63.8 milyon patron yetkazib bergan. Interfax'ni Washington Post tomonidan tasdiqlangan ma'lumotiga ko'ra, bu qurollarni Washington 28 ta kema, 67 ta poyiz va 1500 ta treylerda olib borgan. Qiziq tomoni shundaki, Ukrainaga beriladigan qurollar uchun Yevropadan maxsus samolyotlar umumiy 754 marta parvoz amalga oshirgan. Interfax'ning Qo'shma Shtatlarni Ukrainaga sarflayotgan pullari bo'yicha xulosasiga ko'ra, agarda Oq uy shu pullarni Tinch okeanidagi Ukraina hududi bilan teng orolga sarflasa, o'sha orol Ukrainadan 4 marta rivojlangan davlatga ham aylanarkan. Amerika Qo'shma Shtatlari esa buni aksini qo'llab, pullarni Ukrainani batamom yo'q qilish uchun sarflamoqda. Endi esa Serbiya tashqi ishlar vazirini 13 sentyabr kuni katta maydonda turib Yevropa ittifoqini bayrog'iga ham o'ziga ham tupurgani bilan bog'liq o'ta kerakli xabarga yuzlanamiz. Gap shundaki, Yevropa ittifoqi rahbariyati sal oldinroq Serbiya hukumatini o'z hududida haligidaylarni parad o'tkazishiga ruxsat berishga chaqirgan edi. 13 sentyabr kuni esa Serbiya tashqi ishlar vaziri Aleksandr Vulin Yevropa ittifoqiga Belgradda turib nuqtali javob yo'llagan. Serbiya tashqi ishlar vaziri Aleksandr Vulinning javobiga ko'ra, Serbiya hukumati hech qachon o'z hududida gay parad o'tkazishga ruxsat bermaydi. Bordiyu Serbiya hukumati bundaylarni parad o'tkazishiga ruxsat bersa, u holda Serbiya ko'chalari o'shalarni murdalariga to'lib ketishi mumkin. Hozirgina biz tomonidan sizga yetkazilgan bu xabarni to'liq shaklda Interfax va Lenta.ru rasmiy saytlarida ham o'qishingiz mumkin. Roligimizni esa Qo'shma Shtatlar hukumatini Xitoyga
ularga qo'lingdan nima kelsa shuni qil degan javobi bilan bog'liq xabar ila yakunlaymiz. 14-sentyabr kuni Oq uyni strategik aloqalar bo'yicha koordinatori Jon Kirbi Xitoy uchun maxsus atalgan rasmiy bayonot beradi va uning o'z bayonotida aytishiga ko'ra bundan buyon Washington Tayvanga qurol yetkazib berishni Xitoy talab qilganday to'xtatmaydi, aksincha oshiradi. Sababi Xitoyni bosqinchilik harakatiga qarshi Tayvanni bir o'zini yolg'iz qoldira olmaydi. Ya'ni Tayvanni oxirigacha himoya qiladi. Bu javob biz aytmasak ham bilasiz, Xitoyga qarata Qo'shma Shtatlarni qo'lingdan nima kelsa shuni qil degan gap bilan izohlanadi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.